Chirchiq shahrida bizda bazamiz bor. Shu bazada o'quv mashg'ulotlarini olib boramiz. Faqat yozgi biatlon bo'yicha mashg'ulotlar o'tkazamiz. Qishki biatlon, mana lyja roylarda o'tadigan mashg'ulotlarimiz o'sha chetga, o'sha musobaqadan bir 10 kun, 15 kun kelib, shu yerda test o'tkazib, mana bu yil ham ozgincha mashg'ulotlari yaxshi o'tkazganimiz bo'yicha mana Rossiya davlatining Ufa shahriga kelib, shu yerda jahon chempionatida ishtirok etdik. Natijalarimdan men xursandman. Shunaqa qiyin trassa bo'lishiga qaramasdan, shuncha yaxshi yugurib, yaxshi otib, bugun mana sprint musobaqasida yugurib, yaxshi natijani ko'rsatdim. Отлично. Так, сегодняшняя гонка, вот как она проходила, что было самое трудное, где были вот самые трудные подъемы, может быть, там еще что-то вот такое. Расскажи, пожалуйста. Мы джахон чемпионат Уфа шахры джуда котта тайоргали кылышкан экен. Шунга карамастан трасса нухаятта кыйын, подъемлар nihoyatda murakkab. Shunga qaramasdan men o'ylayman, bundan keyingi musobaqalarda ham yaxshi qatnashib, ammo lekin shu trassa, mana shunaqa trassada yugurib, shunaqa natijalar ko'rsatganimdan men xursandman. Kelgusida ham shu O'zbekistonimizni yozgi biatlon, qishki biatlon turlarini yanada ham rivojlantirishga harakat qilaman.